keyin tuyuqsiz mavo to'qsonga tinjili fevral aqas bo'ldi o'ljidan 1997 yil 2005 kuni fevral vaqasi bo'ldi. Bu vaqada yoshlar bo'lib muassaslar nechimaliga yoshlar va Xitoylar qarshi tinchlik namoyish etdi. Ularning maqsadi bizga dinni erkinlik, bizniki bek ishsizlik, milliy kamsitish, mushlar narsalarga qarshi turish maqsadida tinch yo'l bilan nechimaliga yosh Xitoylar qarshi tinchlik namoyish etdi. Bu namoyishga Xitoylar qattiq qo'llab bilan bastirdi buni, har bir qismlarni yetkab kelib qurollab nurg'a odamlar maydonda etib o'tdi. U qish mezgil bo'lgachqa pajarniylarni kelib suv ichib to'ng'itib o'tdi. Shu qatorda men do'kondan